Allah. Labbey. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Tinchlikmi? Bo'ldi, xo'p, hozir boraman. Xo'p. Nima bo'ldi o ishlar? 2-3 kunda javobini aytaman deyapti shu. Kutamiz endi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke, o'tir. Ke, o'tir Farroh. Charchamayapsizlar aka? O'zing charchamayapsanmi? Rahmat. Eshitaman. Ha. Qisqasi uyda ayollar bo'lmaganda gaplashib olganimiz yaxshi. Ha, tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Bir haftadan keyin to'ying. To'ying zo'r o'tishi kerak. Ertaga yana to'ydan keyin qudalarga gap-so'z bo'lib qolmaylik, a? To'g'ri aka. Men ham 5-ta 6-ta mashinani gaplashib qo'yganman. Xonandalar ham xullas hammasi tayyor. Kecha to'yxonaga pul to'lab keldim. Yaxshiyam akalarim boringlarga shukr. Hali oyligim unaqa zo'r emas. Yordam berganingiz uchun katta rahmat aka. Biz-ku yordam beramiz. Ota-onamizdan qolgan yodgorimizsan axir, ukam. Hozir lekin boshqa masalani gaplashib olishimiz kerak. Nima gap, tinchlikmi aka? Biron muammo bormi? To'ydan keyin Farroh qayerda yashashinglarni o'ylayapmiz. Yosh kelin kiyoslar har holda. Bilasan, kenayni ham buni xotinini ham xarakteri sal og'irroq. Menga qara Farroh. Yana noto'g'ri tushunma. Endi yosh kelin hali. To'g'rimi aka? Uchta ovsin bir uyda qiynaladi demoqchisan-da? Ha. Shunga. Yo'q aka. Sizlar xavotir olmanglar. Uyga topshirib qo'yganman. Faqat hali javob chiqqani yo'q. Chiqishi bilan uydan ko'chib chiqib ketamiz. Ungacha azgina shu uyda yashab tursak. Agar bunga qarshi bo'lmasanglar. Nimaga qarshi bo'lamiz? Yashaversang bo'ladi. Biz kelin o'ylayapmiz-da. Ertaga chiqisha olmay qolsa yana yangi qudalarni oldasharmida bo'lmaylik deymiz-da. Yo'q aka. Hech nima bo'lmaydi. Biz chiqib ketamiz. Uy sizlarniki, bemalol. Mayli aka, agar gapingiz tugagan bo'lsa, haligi men bora qolay. Ishlarim qop ketdi. Noto'g'ri tushunmagan faqat. Aka, shuni to'ydan oldin bekor aytdingmi deyman de. To'ydan keyin tushuntirsak bo'lardi-yu. O'zi tushunib chiqib ketardi aka. Shu muammo chiqmasin deb aytdik-da. Oldini olib qo'ydik. Biz ham buni o'ylayapmiz. Iya. To'g'ri, ikkovini ham xotini qayragan menga qarshi deb o'ylamasin deyman de. Tushuntiramiz. Vaqt bor hali. To'ydan oldin kayfiyatini buzmasa yaxshi edi aka baribir. Ey, bo'ldi qil. Endi aqllilik qilmay menga. Bor, boshqa ishingni qilgin. Hammasi yaxshi bo'ladi.
Ha kelin, hormang. Assalomu alaykum opajon. Nima qilyapsiz? Ishlama. Ishlarimni qilib oldim. Nima ish qildingiz kuni bilan? Juda ko'ryapman-da ish qilayotganingizni. Kelganingizga qancha bo'ldi? Hovli supurilmagan. Yo'q, qat qilinmagan. Sanatoriyaga kelganmisiz, dam olgani kelganmisiz, a? Yo'q opajon. Haligi Nima haligi? Nima haligi? Kelin degani bilib-bilib ishini qisada. Ha, biz sizni yugurdakizmi? Har doim ishingizni qilib beradigan, a? Koshki ertalab vaqtli turayotgan bo'lsangiz. Kechiring opajon. Kechirimingizni pishirib yeng. Boring xonangizga. Sabrim tugadi. Bunga o'rgatguncha o'zimda qolmaydi. Shahnoz? Yig'layapsanmi? Yo'q. Menga qarachi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Nega yig'layapsan? Shunchaki uydagilarimni sog'indim. Kecha borib kelding-ku? Bari birda. Yoki kenayim yana bu narsa dedimi? Rostni aytaver. Yo'q, opajon yaxshilab hech narsa demadi. Oyimni sog'indim xolos. Aldamasang-chi, kecha borib kelding-ku, Shahnoz. Mayli. Mani ish Shahnoz. Kenayim o'zi shunaqa sal asabiyroq xotin. Xarakteri ham og'irroq. Hali ko'nikib ketasan. Xafa bo'lma. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'sha kun tezroq kelsin-da. Sen ham shunga yig'laysanmi? Shunaqangi ham yig'loqib bo'ladimi? Hamma narsani sopman. Abetda uxlab qolsam, o'zingni kalting bilan ochib olgan, xo'p? Ha. Ovsin o'tirib turing hozir shunda. Xo'p. Krasavchikimni kuzatib keling, qani bolajonim, kelinchi. Keyinchi qani? Mayli, yaxshi bor. Naryoda ryukzagingiz bor pastda, xo'pmi? Yuring-chi, ryukzagingizni olib yubor. Kelasizmi? Mashina olib kelaman, o'g'lim. Voy, Ovsinjon kutib qolmadingizmi? Yo'q. Krasavchikman. Xudo xolasa chempion bo'ladi-da. Ha, nasib. O'zingizda nima gaplar? Menda tinch, hammasi yaxshi. O'zingizda-chi? Ha, hammasi yaxshi. Voy, shu uyda o'tiraverib zerikdim, shunga bir pastga chiqdim. Ovsin. Kichkina kelin yo'qmi uyda? Ha, bor, qayoqqa ham ketardi. Xonasidan chiqmaydi. Yo'q. Ko'nik olmayotgandir-da, yangi kelin xonasidan chiqmaydi, boshida nima qiladi? Voy qatta. Rosa ish yoqmas dangasa kelin ekan o'zi ham. Tili bir qarich, gapirsak bitta savolga 10 ta javob beradi. Yo'q. Voy topa. Lekin ko'rinishdan unaqaga o'xshamaydi. Ko'rinishi aldamchi bo'lar ekan. Yangi kelini.
Menga o'xshab chaqqon-chaqqon ishlarni qilib o'tirsa bo'lmaydimi? Tinchitib hamma yoni. Ha, sizga o'xshamas ekanda. Shuni ayting, men bittaman. Voy. Voy, xabarlar kepti. Ovsin, bo'pti men ovqat qilgandim ozgina. Qozonimni tagini o'chirmasdan kelgandim. Hozir kelaman. Xo'p. Ana. Jiyanlar ham qo'yishmaydi. Qatga ketgan bo'lishi mumkin. Qayoqqa qo'ygan ekan mana, esim joy dedi-ku hali mana. Yo'q. Shu yerda yo'qmikan? Qatta qop ketdi ekan, yo'q topa olmayman. Uf. Nima baqir chaqir? Yo'q deyapman-ku. Qadir yaxshilab, mana bu yoqlarni qara, bu yoqlarni qara, mana bu divanlarning tagini qara. Har doim nimanidir yo'qotib yurasan. Uf. Shu yerda tushib qolmabdimi? Turing-chi. Kimdir kelyapti uyga? Bo'ldi, bo'ldi, o'tiravering. Yo'q. Voy, tavba qildim Rustam aka. Nimadir bormadi uni ichida o'zi? Nima deyapsiz? Tillalarim bor edi, pullarim bor edi, sizga bermasdan yiqqan pullarim bor edi. Chiqadi bo'lmasa. Voy. Mana kiyimlaring ichidan nimadirlaring tagidan chiqib qoladi. Mana bu bolla olishgandir yoki. Bolla mandan so'ramasdan hech narsaga teginmaydi. Bolla undan keyin darsda edi. Uyda hech kim yo'q edi. Xudo. Kim oladi unda? Bilmayman, bilsam sizdan mana bitta so'rab o'tiramanmi? Topdim. Shodiya opa. Shodiya opa kelib mashinada o'tiruvdilar. Ey jinnimisan san? O'ylab gapirasanmi? Ular keldilar, o'tirdilar, undan keyin yo'qoldi. Ungacha uydan hech narsa yo'qolmagan. O'tirgan bo'lsa oldi deganimi? Necha marta narsangni yo'qotib 3-4 kundan keyin topgansan? Uf. Aniq bilaman, Shodiya opa kelguncha bor edi, ko'zim tushgandi. Aniq Shodiya opa olganlar. Ha, men telefonga anqayganimda darrov pismularcha turib ketdilar. Men hozir borib tabdalalarni chiqaraman. Hey, bu yoqqa kelgan. Bu yoqqa kelgan dedim senga. Bilganingni qil. Men o'zim gaplashaman hozir. Siz shoshmay o'tiravering shu yerda. Tillingiz yo'qolsa ham. Keneyi? Bu nima qilganingiz? Voy, nima qildim? Bilmaysizmi hali? Voy, kelin nima bo'lyapti? Kechiringmi? Pasjim tur. Nima bo'lyapti, kelin? Akajon, xotiningizdan so'ring nima bo'lganini. Hamyonim yo'q. Bilasizmi, ichida qancha tillalarim, pullarim bor edi, akajon? Xotiningizga ayting bersinlar. Kelin, nimaga mandan ko'ryapsiz? Shu paytgacha ninizga tekkanmanmi? Qattan bilaman, tekkanmisiz, yo'qmi? Lekin yo'q. Balki u yoq bu yoqqa o'zingiz qo'ygandirsiz-da? Ajoyibmisiz? O'zim bilsam kerak, qatga nima qo'yganimni. Mahfuzaxon, balkim bolalaringiz olib qo'ygandir. Mani bolalarim o'g'ri emas akajon. So'ramasdan, hattoki bitta ninaga ham tegishmaydi. Yaxshilikcha keneyi, qaytarib bering tillalarimni. Bu tillalarni Rustam akam qancha mehnat qilib olganlar, keneyjon, bera qoling iltimos. Assalomu alaykum. Voy. Kelinglar, kelinglar. Sen ham yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Uydagilaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Qayerda ko'rishdinglar? Ko'chada ko'rishib qolgandik. Kelsinglar, o'tir. Akalarimni ko'ray deb kelayotgandim. Keling, o'tiring. Tinchlikmi, aka? Yo'q, tinchlik emas. Nima bo'lyapti o'zi? Tinchlik, tinchlik. Kelin, siz qayerdan kelyapsiz? Hali bozorlik qilib kelyotdim. Hamidaga sovg'a oldim. Mana. Mana Mahfuza, o'g'ri ham topildi. Qanaqasiga? Ana shuncha sovg'a salom.
cho'ntagida hemri ham yo'q. Qaysi puliga oladi shuncha sovg'a salomni? Bu nima deganingiz? Tushunmadim. Siz hozir aybni o'zingizdan ag'darish uchun nimaga bularga tashlayapsiz? Shu olganda kelinni ham bir so'm puli bo'lmasa, erini ham puli bo'lmasa qayerdan oladi shuncha sovg'a salomni? Balki eri bergandir, muncha. Ha, bo'pti, so'rang. Puli yo'q-ku Farruxni. Farruh! Farruh! Labbay aka. Bu yoqqa chiq. Labbay aka, tinchlikmi? Xotinchingizdan so'rang. Yangi kelin bo'lib turib, darrov o'g'irlik qildi. Uf. Yana o'sha pulga bizga ro'zg'orlik ham qilib kelibdi. Bu nima deganingiz, keneyi? Mani xotinim o'g'ri emas. Haligi Farruh aka, men ana dovdirashini ko'ryapsizlarmi? Ko'rdingizmi? Tili ham aylamayapti. Olganda shundan boshqa kim oladi? Men hech narsa qilganim yo'q. Bu pullar haligi mani pullarim bular. Mani pullarimga narsa olgansiz. To'ppa to'g'ri aytasiz. Sizni pulingizga olgan. Tuhmat qilmanglar. Balki o'zini puli bordir. Menga qarang, o'zida shuncha pul qatdan bo'ladi, hech qatta ishlamaydi, yoki siz pul berdingizmi shunaqa? Rostdan berdingmi? Yo'q. Rostdan. Shahnoza? Qayerdan olding? Haligi men demak rost. Rostmi shu? Rostdan ham pullar Mahfiz opanikimi? Yo'q, Farruh aka, haligi. Nima? Boshqa qayerdan olasan? Yoki pul beradigan u bu kiming bormi? O'g'rimisan? Ey, menga qara. Farruh. Ana, o'g'ri ham topildi. Mani ishim yo'q. Akajon aytib qo'ying, mani pullarimni qaytarsin. Kelin, hali hech narsa aniq emas-ku. Topilib qolar o'sha pullaringiz. Men bilmayman. Yaxshimisan, singlim? Yaxshi, aka. Kayfiyating yo'q. Shunchaki uyda ozgina muammolar bor edi. Bu yerda sizlar bilan gaplashib yaxshi bo'lib ketmoqchi edim. Bekor qilgan ekanman. Nega unaqa deysan? Chunki bu uyda kelin yaxshi bo'lmasa, men ham yaxshi bo'lmayman. Keneyi bekor qildingiz. Hali bir haftalik kelinchak bo'lsa, uni puli qatta turadi. Qatta olishini yangi kelin qayerdan biladi? Yaxshi ish qilmadinglar. Balki shuning uchun ham meni oilam o'xshamayotgandir. Sizlar kelinga qilayotgan ishlaringizni badalini men o'zim uyimda o'zim to'layapman. Bekor qilibman uyingizga kelib. Yaxshi qoling aka. To'xtasangchi, singlim. Ozoda. Ozoda. O'za.
Nega uni qilding? Aytganingda o'zim olib berardim. Farruh aka, men hech narsa qilganim yo'q. Nima qildim axir? Yana nima qildim deb aytishingni qaragan. Qisam tushunmayapsanmi nima bo'layotganiga? Sen oilamizga o'g'irlik qilding. Endi akalarimni yuziga qanaqa qarayman? Hech narsa o'g'irlaganim yo'qman. O'g'ri emasman. O'sha pulni menga oyim bergandilar. Umiman desam ham qo'limga berib yubordilar. Shu bahona sizlarga sovg'a olaman dedim. Keneyimni xursand bo'latib bo'ludim. Rostdan oyim berganmidilar? Sizga yolg'on gapirib nima qildim? Boshqa kim ham berardi? Agar pullarni oyilar bergan bo'lsalar, Mahfuz opani pulini kim oldi? Buni qanaqa qilib isbotlaymiz akalarimni oldida? Bilmadim Farruh aka. Qasam ichaman, men qilganim yo'q. Men o'g'ri emasman. Yaxshi. Senga ishondim. Jahl usta, gapirgan gaplarim uchun kechirgin. Bir amallarimiz, akalarimga o'zim tushuntiraman. Xafa bo'lmagin. Ishonganingiz uchun rahmat. Bilasizmi aka, sizga haligi kechadagi masala bo'yicha oldingizga keluvdim. Nima gap, tinchlikmi? Aka, kecha nimalar bo'lganini ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Men keliningiz bilan gaplashib ko'rdim. Kenemni pullarini u olmagan ekan. O'p kelgan sovg'alarni pulini onasi bergan ekan. Qo'yardi qo'ymay berdi deb menga tushuntirib berdi aka. Tushunarli. Agar kelin olmagan bo'lsa, qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin. Men ham shunga hayronman. Yo, Farruh, bilaman. Tushunib turibman. Sen oldingda men ham xijolat bo'lganman. Ko'zim bilan ko'rganim yo'q. Mahfuz ham hamma joyni qidirdi. Aka, keliningiz qasam ichib aytdi aka. O'lmagan ekan. Xolisiz, qaynanam bilan gaplashib ko'raman. Yo. Unaq qilmay qo'yar. Mayli, qattandir chiqadi. Avval ham 2-3 marta narsa yo'qolganda chiqqan qattandir. Bo'ldi, sen o'ylamagin. Shu uydagi gap ko'chaga chiqmasin faqat. Endi keyin ham qizishganda gapirib yubordi-da. Shuni bir tushuntiray deb oldingizga keldim aka. Bo'lmasa, uka o'ylama. Men keta qolay. Bo'ldi, sen o'ylamagin. Men gaplashaman keyin ham bilan. Xo'p. Kim olgan bo'lishi mumkin buni? Topilib qolar, mayli. Kenaye. Kenaye. Kenaye?
Vay olay. Vannadam keldi. Kenaye. Vay yo'q ekanlar yu. Voy, oyim kiyu bu. Bu yerda nima qotgan ekan? Tashab ketganlar shekilli. Oborib beraman. Oyi. Oyjon. Ha, bolam. Ha, o'g'lim. Tinchlikmi? Hamyoningizni olib keldim. Voy. Qattan olding, o'g'lim. Haligi Shodikiningnikida turgan ekan. Qaysi kuningnikida? Shodikiningnikida. Rostdan. Aniqmi, hoy bola? Shahnozadir balkim. Yo'q. Shodagi nemgida turgan ekan. Siz tashab keldingiz deb olib keldim. O'zlardan so'ramadim lekin. Bu o'sha hamyon-ku. Demak, Shodiya pomogan ekanlar. O'g'lim yolg'on gapirmayapsan-a? Yo'q, yolg'on gapirmayapman. Bo'pti, boraver. Narsam turibdi demay. Rostdan ham Shodiya pomogan ekanlar de. Ichidagi narsani ishlatmagan bo'lsa-la nimaga oldi ekanlar? Kichkina kelinga rosa tuhmat qildimi? Borib gaplashib olmasam bo'lmaydi. Burxon o'g'lim? Ha, oyi. O'g'lim? Bo'lmasam yur, ikkalamiz keyinki borib kelaylik, xo'pmi? Xo'p. Yur. Ke o'g'lim. Qattan olding? Mana men bittadan oldim. Xo'p. Ha, Mahbuzaxon tinchlikmi? Yo'q, tinchlik emas. Men bu hamyon sizga tanishmasmi? Yo'q. Men bilmayman bu nima? Qo'ying. Yolg'on gapirib charchamadingizmi? O'g'lim sizni xonangizdan olibdi. Yosh bola yolg'on gapirmasa kerak? Voy, Burxon. Rostdan shunaqami? Ha, keni? Boya oldim. Qatta olding? Mana mashitdan oldim. Kelinga shuncha tuhmat qildirdingiz, yangi tushgan kelinga-ya, meni ham yolg'onlaringizga aralashtirdingiz. Uyatsizdagi ayolga. Mahfuzaxon. Haligi ikkalamiz gaplashib olsak bo'ladimi? Bu meniki. Borsan. Xo'p. Singlim, keling ikkalamiz gaplashib olaylik, jon singlim. Gapingiz bo'lsa shunday gapiring bo'ldi. Men yomon maqsad qilmadim. Shunchaki kichkina kelin bilan ozgina muammomiz bor edi. Chiqib ketadimi deb o'yladim-da. Momoyiz bo'lsa o'zingizlarni o'rtangizda hal qilib olishingiz kerak edi. Voy, singlim, kechiroq qoling. Bekorga u bechorani ham eri bilan urushtirib qo'ydingiz. Qarab turing, men sizni hali hammaga aytaman, qilgan ishingizni. U qizni sharmanda qilganingizdek, men sizni sharmanda qilaman. Mahfuzaxon, shoshmang. Iltimos, keling. Sal menga qarang. Iltimos, aytmang, xo'jayinim bilsa o'ldirib qo'yadilar meni. Rostdan pushaymonman. Bilmadim unaqa bo'lishini. Keling, kichkina kelinimiz yomon emas. Uzr, shunaqa bo'lib qoldi-da ozgina. Singlim. Keling. Bekor qildingiz-da, opa jon baribir. Yoshingiz katta bo'lsa bizdan. Aql yashash kerak. Aql yashash o'rniga hammani bir-biri bilan urushtirib yuribsiz. Gap yangi kelinga qarang, qancha tuhmat qildiga. Voy, singlim. Singlim, iltimos, iltimos. O'rtamizda qolsin, boshqa hech qachon bunaqa ishlar qilmayman. So'z beraman. Iltimos. So'z berasiz-a? So'z beraman. Bo'pti. Bolalarimiz ko'ramiz hali.
İçidagi narsalarga qarang, hech qaysiga tegmadim. Shunchaki olgandim xolos. Eh, opajoni. Bo'pti, boshqa qaytarilmasin. Hech kimga aytmayman. Bo'pti, bo'pti. Men va'damda turaman. Lekin siz ham boshqa bunaqa ish qilmayman deb va'da berdingiz. Va'da beraman, singlim. Va'da beraman. Bo'pti. Keyin chiqani? Mayli, yaxshi borib kel. Naryoda rukzagingiz bor pastda, xo'pmi? Yuringchi, rukzagingiz olib yuboring. Olib kelasmi? Mashina olib kelaman, o'g'lim. Voy, Ovsinjon kutib qolmadingizmi? Yo'q. Krasavchikman. Xudo xolasa chempion bo'ladi-da. Ha, nasib. O'zingizda nima gaplar? Menda tinch, hammasi yaxshi. O'zingizda-chi? Ha, hammasi yaxshi. Voy, shu uyda o'tiraverib zerikdim, shunga bir pastga chiqdim. Ovsin. Kichkina kelin yo'q uyda? Ha, bor, qayoqqa ham ketardi. Xonasidan chiqmaydi. Yo'g'i? Ko'ni ko'mayotgandir-da, yangi kelin xonasidan chiqmaydi, boshida nima qiladi? Voy, qatta. Rosa ish yoqmas dangasa kelin ekan o'zi ham. Tili bir qarich, gapirsak bitta savolga 10 ta javob beradi. Yo'g'i? Voy topa. Lekin ko'rinishdan unaqaga o'xshamaydi. Hey, ko'rinishi aldamchi bo'lar ekan. Yangi kelini. Menga o'xshab, chaqqon ishlarni qilib o'tirsa bo'lmaydimi? Tinchitib hamma yoni. Ha, sizga o'xshamas ekanda. Shuni ayting, men bittaman. Voy. Voy, xabarlar kepti. Ovsin, bo'pti, men ovqat qilgandim, ozgina. Qozonimni tagini o'chirmasdan kelgandim. Hozir kelaman. Xo'p. Kelin, siz qayerdan kelyapsiz? Hali bozorlik qilib kelyotdim. Hamidaga sovg'a oldim. Mana. Mana Mahfuza, o'g'ri ham topildi. Qanaqasiga? Ana shuncha sovg'a salom. Ha? Cho'ntagida hemri ham yo'q. Qaysi puliga oladi shuncha sovg'a salomni? Bu nima deganingiz? Tushunmadim. Siz hozir aybni o'zingizdan ag'darish uchun nimaga bularga tashlayapsiz? Ashu olganda? Kelinni ham bir so'm puli bo'lmasa, erini ham puli bo'lmasa, qayerdan oladi shuncha sovg'a salomni? Balki eri bergandir, muncha. Ha, bo'pti, so'rang. Puli yo'q-ku Faruxni. Farruh! Farruh! Labbay aka! Bu yoqqa chiq! Labbay aka, tinchlikmi? Xotinchingizdan so'rang. Yangi kelin bo'lib turib, darrov o'g'irlik qildi. Uf. Yana o'sha pulga bizga ro'zg'orlik ham qilib kelibdi. Bu nima deganingiz, keneyi? Mani xotinim o'g'ri emas. Haliga Farruh aka, men ana dovdirashini ko'ryapsizlarmi? Ko'rdingizmi? Tili ham aylamayapti. Olganda shundan boshqa kim oladi? Men hech narsa qilganim yo'q. Bu pullar haliga mani pullarim bular. Mani pullarimga narsa olgansiz. To'ppa to'g'ri aytasiz. Sizni pulingizga olgan. Tuhmat qilmanglar. Balki o'zini puli bordir. Menga qarang, o'zida shuncha pul qatdan bo'ladi, hech qatta ishlamaydi, yoki siz pul berdingizmi shunaqa? Rostdan berolmading? Yo'q. Rostdan. Shahnoza? Qayerdan olding? Haliga men
Demek rost. Rost mu şu? Rostlanan pullar Mahfuz opaniki mi? Yok Faruk aka, haligi. Nima? Boshqa qayerdan olasan? Yoki pul beradigan u bu kiming bormi? O'g'rimisan? Ey, menga qara. Faruk. Ana, o'g'ri ham topildi. Man ishim yo'q. Akajon aytib qo'ying, mani pullarimni qaytarsin. Kelin, hali hech narsa aniq emas-ku. Endi nima qilaman? Rostdan ham bekor qildim. Mahfuzani gapi to'g'ri. Yoshgina yap yangi kelinga shuncha tuhmat qilganim qoldi. Endi nima qilaman? Erim bilsa o'ldiradi. Sinam. İşlerin yaxşı mı? Şükür yaxşı. Hammasi joyiga tushdi akajon. Hammasi joyiga tushgandan xursandman. To'g'risi Rustam bilan Anukadan gaplashdik. Ha. Seni ko'p o'ylaymiz. Sen tinch bo'lsanggina, biz ham tinch bo'lamiz. Rahmatli ota-onamizdan qolgan merosi. Asavollik qol. Rahmat akajon. Boringlarga shukr. Choy ham keldi. Choydan quying kelin. Faruk keldimi? Faruk akam ishlari bilan chiqib ketgandilar. Rahmat kelin. Aka? Faruk. İyi ana keldilar. Assalomu alaykum. Akajon choydan oling. Ha, uzoqdan aka deb kelyapsan. Rahmat. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Mana aka. Nima bu? Haligi uyimizda hujjatlari chiqibdi. Endi ko'chib chiqamiz aka. Voy. Hashamiz. Adasi nima ekan u? Akajon endi bosh qo'yda yashaymiz. Akani? Faruqjon, balki kerakmasdir. Bizlar bilan yashavering. Bizlar hamma ovsinlar bilan kelishib oldik. Endi umuman muammo chiqarmaymiz. Bir umr birga yashaymiz har doim. Yo'q. Istman yo'qmi ish qilib? Voy dadasi, bu nima deganingiz? O'zgarganman deyishingga ishonmayapman. O'zgardingmi ish qilib? Odam ham o'zgarar ekan-da. Singlim baxtli bo'lsa bo'ldi-da. Men qara, hammani olamizda bir xumsonga chiqib kelaylik. Aylanib kelaylik-a.